Assalomu alaykum, ojizalarni himoya qiladigan yaxshilar. Assalomu alaykum, ayolini e'zozlaganlar. Qaysi jamiyatda ayol hurmat qilinsa, shu jamiyatda rivojlanish bo'ladi. Siz yoshlar telekanalida Rostin ayting shousini tomosha qilyapsiz. Bugun mavzuimiz O'zbekistonda ayollar va bolalar huquqlarini himoya qilishning yangi bosqichi haqida gaplashamiz. Bugun siramas ayollarimizni jamiyatimizda biroz kamsitish va ularga bo'layotgan ta'ziq va zo'ravonlar bu bor muammoimiz. Ha, bugungida hamma qizlarimizni ota-onalari sog'lom bo'lishligini istashadi. Ular haqida noxush hodisa, noxush xabarlarni hech qaysi ota-ona eshitishni istamaydi. Ming afsuski, jamiyatimizda internet tarmoqlari orqali qolaversa, real hayotimizda bunday holatlarga uchrab turgan holatlarimiz mavjud. Ko'rsatuvimizni boshlashdan oldin bir statistikaga yuzlansak, jamiyat sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, dunyodagi har 3-chi ayolga hayoti davomida bir umr yo'ldoshi tomonidan jismoniy ta'ziq o'tkaziladi. Turmush qurgan ayollarning 30% hamroh tomonidan zo'ravonlik holatlariga duch kelganlari haqida ma'lum qilinadi. Ta'ziq va zo'ravonlik oqibatida o'lim kelib chiqqan holatlarning 38%da uning turmush o'rtog'i yoki u bilan birga ro'zg'or qurib yashayotgan shaxslar aybdor bo'lar ekan. Qaysidir qizni zo'rlanganligi, qaysidir ayolni tahqirlanganligini ko'rsak yo eshitsak, o'rniga o'zimizni ayolimizni, o'zimizni qizimizni qo'yib ko'ramiz. Xo'p, savol tug'iladi. Bundagi zo'ravonliklarga qanday chora tadbirlar ko'rilyapti? Bugungi kundagi biz yuqorida keltirgan misollar, Azizxon ta'kidlagan sonlar, statistik ma'lumotlar qaysidir ma'noda qanchalik haqiqatga yaqin? To'g'ri ta'kidladingiz, so'nggi yillarda mamlakatimizda xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilish, ularni qo'llab-quvvatlash, ta'zim zo'ravonliklardan himoya qilish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Bundan 5 yil avval, 2019-yil 2-sentyabr kuni xotin-qizlarni ta'zim va zo'ravonliklardan himoya qilish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Mazkur qonun ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining 4-yanvar 2020-yil kuni xotin-qizlarni ta'zim va zo'ravonliklardan himoya qilishni takomillashtirish to'g'risidagi 3-sonli qarori qabul qilindi. Mazkur qarorga asosan shu xotin-qizlarni himoya qilish maqsadida profil inspektorlarga himoya orderi rasmiylashtirib berish vazifasi belgilab berildi. Hozirgi kunda shu ayollarimizni ta'zim zo'ravonliklardan himoya qilish maqsadida 10 mingdan ortiq ayollarimizga himoya orderlari rasmiylashtirib berganmiz hamda o'sha zo'ravonlik sodir etgan 9 mingdan ortiq zo'ravon shaxslarni nazoratga olingan. Shuningdek, o'sha himoya orderida berilgan cheklovlarni buzganga amal qilmagan shaxslarga 1 mingdan ortiq nafar shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 206 prim moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortganmiz. Bunda o'sha bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravardan 3 baravargacha jarima yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq. Undan tashqari o'sha 10 mingdan ortiq oilalardagi nizolar bartaraf etildi. Shuningdek, 7 mingga yaqin oilalar yarashtirildi. Himoya orderi bu o'sha ta'zim va zo'ravonlikdan jabrlangan ayollarni himoya qilib davlat o'z himoyasiga oladi. Bu kimlarga beriladi himoya orderi? Himoya orderi o'sha eridan jabr ko'rgan ayollarga, ota-onasi yoki ota-ona o'rni bosuvchi shaxslar zulmiga duch kelgan voyaga yetmagan qizlarga, qo'ni-qo'shnilar o'rtasidagi kelishmovchiliklarga yoki o'sha ko'chada, o'qishda, boshqa joylarda ta'ziqqa uchragan ayollarga hamda o'sha ma'muriy va jinoiy javobgarlikdan jabrlangan ayollarga rasmiylashtirib beriladi. Himoya orderida cheklovlar mavjud. O'sha himoya orderi jabrlangan shaxsga beriladi. Birinchi qismi, ikkinchi qismi o'sha zo'ravon shaxsga beriladi. Uchinchi qismi o'sha nazorat qilish uchun profilaktika inspektorida qolinadi. Unda cheklovlar o'sha zo'ravon bilan jabrlangan shaxsni aloqasini taqiqlash, bir joyda birga bo'lishini taqiqlash, bir xonada birga bo'lishini taqiqlash, shunday unda davolashga boshqa kompensatsiyalarni qoplab berish hamda agar zo'ravon shaxsning qurol olib yurish huquqi bo'lsa, vaqtincha shu himoya orderi muddatda olib qo'yiladi. Himoya orderi o'zi qancha vaqtga beriladi? Himoya orderi 1 oydan 1 yilgacha beriladi. 1 oy profilaktika inspektori beradi, uzaytirish sud orqali amalga oshiriladi. Endi muhim savol, bu savoldan keyin savollar kelib chiqadi. O'zbekiston Respublikasida himoya orderi qachondan beri boshlandi va qachon ommalashdi? Himoya orderini berish hal ta'kidlaganimdek 2019-yil 2-sentyabr kuni qonun 561-sonli qonun qabul qilingan bo'lsa, 20-chi yildan boshlab xotin-qizlarga himoya orderi berish amaliyoti joriy etildi. Bunda o'sha xotin-qizlarni har tomonlama ta'zim zo'ravonlikdan himoya qilish, ularga ko'mak berish borasida davlat o'z himoyasiga
olgan, ayollarimizni faolligi oshgan, ularni o'sha nima deydi, ularga yordam berish, davlat o'z himoyasiga olgan ishonch paydo bo'ldi ayollarimizda. Buning natijasida yildan yilga himoya orderi berish amaliyoti kengaydi, joriy etildi. Qarang, u yoki bu chora tadbirini ko'rgandan keyin uni ishlayotgan yoki ishlamayotganini vaqt davomida statistikaga qarab bilsak bo'ladi. 2019-yildan keyin zo'ravonlikdan aziyat chekkanlar soni o'shanga nisbatan kamaydimi, yo'qmi? Bu o'zi himoya orderi ish beryaptimi, yo'qmi degan savol. Ayollarimizni ma'muriy va jinoyatdan jabrlanishni oldini olish maqsadida beramiz. Bu yildan yilga oshib boryapti himoya orderi berish. Bu ya'niki o'sha ayollarimizni huquqi bilimi oshdi. Demak, o'sha ichki ishlar, davlat idoralariga murojaat qilish mumkinligiga ishonch hosil qilishdi. Shuning uchun himoya orderlarimiz berish ko'paydi, hamda ayollarimizni o'sha jinoyatdan jabrlanishi oldi olinmoqda. Demak, bizning ayollarimiz kaltaklanish kerak. Qiziq joyi, ko'p hollarda yoki kam hollarda begona tomonidan, ko'p hollarda o'zini yaqinlari tomonidan jabr ko'rishadi. Turmush o'rtog'i tarafidan, otasi tarafidan, onasi tarafidan va hech bir holatlar orasida mana amaliyotingizda bo'lganmi? Buni sababini ham o'rganasizlarmi? Nega biz faqat jazolashligimiz kerak, yoki masalan aybdor qidirishimiz kerak, lekin buni sababini ham o'rganib chiqdinglarmi? Statistik ma'lumot bormi? Aksariyat holatda mana bu sababdan ayollar kaltayapti. Aksariyat holatda mana bu farzandlar mana bunday kaltayapti. Buni sabablari bo'lishi kerak-ku baribir. Birinchidan bu savolga javob beradigan bo'lsa, o'sha huquqiy tarafdan boshlamoqchiman men. Bilamiz, hech bir shaxs boshqa shaxsining huquqlarini poymol qilishga haqqi yo'q. Bu yangi tahrirdagi konstitutsiyamizda ham mustahkamlanib qo'yildi. Ya'ni 21 moddasida shunday norma bor. Har bir shaxs o'z huquqlarini amalga oshirishda boshqa shaxslarning shuningdek davlat manfaatlariga putur yetkazmasligi kerak deb ta'kidlab o'tilgan. Endi buni kelib chiqadiki, bu jamiyatda o'sha shunday holatlar sodir bo'lishiga bir qancha sabablar bo'lishi mumkin. Masalan, qandaydir oilaviy rashk yoki bo'lmasa kelishmovchilik, oddiy tushunmovchilikdan ham kelib chiqishi mumkin-da. Ya'ni boshqa sabablar bo'lishi mumkin. Bizning mamlakatimizda yurtboshimiz tomonidan juda ko'p xotin-qizlarimizga qulaylik, imkoniyatlar, shart-sharoitlar yaratilyapti-yu, lekin o'sha yana bir tomonda tazyiq va zo'ravonlik degan tushuncha bizning mamlakatimizdagi ayrim ayollarimizni qiynab kelyapti. Hattoki voyaga yetmagan qizlarimiz, voyaga yetmagan bolalarimiz ham shu qatorda borlar. Endi biz avvalambor jamiyatni bir bo'lagi bo'lgan bu oila. Oilani shakllanishida er va xotin ikkita juftni o'sha muqaddas nikoh asosida turmush qurishi va o'sha turmush qurgan nikoh davomidagi bir-biriga bergan o'sha amal qilishi lozim bo'lgan oilaviy qadriyatlarga asoslangan an'analarni davom ettirish kerak aslida. O'z pushtikamardan bo'lgan farzandini, o'z pushtikamardan bo'lgan bolalarini hech bir ota-ona yo'qki, u o'zidan o'zi jazolasa yoki o'zidan o'zi uni jar yoqasiga etsa. Endi savol tug'ilishi tabiiy. Xo'sh, bu nimadan kelib chiqyapti? Buni asl mohiyati avvalambor oilaviy muhit. Oilaviy muhitda, oilada masalan 5 kishi istiqomat qiladigan bo'lsa, o'sha oilada birinchi navbatda tinch, totuvlik muhitini yaratish kerak. Bunda hozirgi kunda bizning mamlakatimizda xotin-qizlar va erkaklar to'g'risidagi teng huquqlilik tushunchasini keng ommalashtiryapmiz. Lekin bizning o'zbek millichiligimizda ayolni o'rni oilada boshqa, erkakni o'rni boshqa deymiz. Oilada erkak ustun albatta. Mana shu oilani tinchlik muhitini saqlovchi asosiy shaxs bu erkak hisoblanadi. Shunda nima qiladi? Avvalambor erkak ham ayol ham ish bilan ta'minlangan bo'lsa, ya'ni ishsiz bo'lsa, mana siz yuqorida aytgan ichkilik ham, bir-birini kaltaklash ham, yo'qchilik, moddiy qiyinchiliklar hammasi mana shunga sabab bo'lishi mumkin. Shu uchun mana shu narsalarni o'ylagan holda davlat mutasaddi vazirlik idoralari mas'ullari va albatta bizning mamlakatimizda boshqarayotgan yurtboshimiz mahalla degan tushunchani va mahalla faoliyatini jipslashtirib berdilarki, har bitta xonadonga targ'ibot olib borsin. Har bitta xonadonga o'z sohasini mutaxassisi kirib borsin. Bugun shunday ayollarimiz bor, hech qayerga murojaat qila olmaydi. Ularning huquqiy savodxonligi yetishmaydi. Ularda qandaydir hattoki bir oddiy ijtimoiy tarmoqdagi bir xabarni ham o'qib olish imkoniyatiga bo'lmagan xotin-qizlarimiz bor yoki fuqarolarimiz bor.
shu o'rinda erkaklarimiz ham bor. Shu uchun biz avvalambor mana mutasaddi vazirlik idoralari, mana shu ko'rsatuv orqali ham shu 37 million aholidan qaysidir foizi mana shu ko'rsatuvni tomosha qilayotgan bo'lsa, bizni mamlakatimizda hamma joyda qonun ustuvor ekanligi, ayniqsa yangi O'zbekistonda konstitutsiyamizda inson qadri muqaddas ekanligini har birtamiz anglab yetishimiz kerak. Nima uchun mana xotin-qizlarimiz tazyiq, zo'ravonlikka uchrashyapti? Sabablarini ko'rib chiqyapmiz. Lekin biz targ'ibot olib borsak, oilalardagi har birta 7 yoshdan 70 yoshgacha qonunni targ'ibotini xalqona tilda tushunsagina u o'zini huquqini, o'zini chegarasini, o'zini qilishi lozim bo'lgan ishlarni biladi va o'zini oilada o'zini o'rniga ega bo'ladi. U xoh farzand bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin. Shu uchun shu o'rinda aytmoqchiman, 2019-yilda mana boya ichki ishlar vazirligidagi mas'ul opamiz ham aytdilar, 2019-yilda tazyiq va zo'ravonlikka nisbatan bizda O'zbekistonda qonun qabul qilingan edi. Lekin yillar o'tdiki, mana siz aytayotgan statistika, yuqorida aytdinglar, 3ta ayoldan kamida 3ta oiladan ayollar to'g'ri kelyapti tazyiq va zo'ravonlikka uchrash holatlari deb statistika qayd etildi. Sabab qonunlar yildan yilga muhitga qarab, sharoitga qarab mukammallashtiriladi. Shuning uchun ham xalqaro tajribalar asosida, xalqaro standartlar asosida qonunni qayta o'rganib chiqishdi mutaxassislar. Ya'ni O'zbekistondagi xotin-qizlarga tazyiq va zo'ravonlik yetkazilmasin, ularni biz ishonchli himoya qilish maqsadida 2023-yil 11-aprelda O'zbekistonda xotin-qizlar haq-huquqlari va bolalar huquqlarini himoya qilishda ham ishonchli himoya qilish va tizimni takomillashtirish bo'yicha respublikani ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritilib, 829-sonli qonun qabul qilindi. O'sha ikkita qonun, ikkita kodeksga biz o'zgartirish kiritdik. Avvalambor zo'ravonlikka nisbatan oilaviy zo'ravonlik, oilaviy zo'ravonlik, oilaviy nizolar va zo'ravonliklarga umumiy tarzda taklif bergandik, o'zgartirish kiritish bo'yicha norma kirgizdik qo'mita tomonidan aliment to'lash va o'sha zo'ravonlik, o'sha normalar hozirgi kunda qonunda o'z aksini topgan, mana qo'mita tomonidan bitta ko'tarilgan tashabbus shu. Ana endi ayollar ozgina bo'lsa ham, mana o'tgan yili bu qonun qabul qilingan payt, men o'zim shaxsan Navoiy viloyatida xizmat safarida bo'lib, qonun targ'ibotida ishtirok etdim. Adliya vazirligi, ichki ishlar vazirligi, bosh prokuratura, mahalla, hammamiz birgalikda mahallada aholini ichiga kirib, qonunni soddagina qilib targ'ibot qildik. Qo'llariga kichkina brashuralar, kichkina o'sha tazyiq va zo'ravonlikka uchragan paytda nima qilish kerak va shu yo'lga kirmaslik uchun profilaktika tarzida nimalarga amal qilish kerak. Hammasini sodda tilda yozib xalqqa tushuntirdik. Mana bugun natija, mana yuqorida shu oilalarni jar yoqasiga borib qolgan tazyiq va zo'ravonlikdan qolib ketgan oilalarni yarashtirish imkoniyatiga ega bo'ldik. Masalan, hozir yanada bu to'xtab qolgani yo'q. Bu jarayon bosqichma-bosqich davom ettiriladi. Lekin biz mana shu oila va xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan targ'ibot ayollarga nisbatan tazyiq va zo'ravonlikni oldini olishda universitetlar va mahallalardan boshlab hammasida targ'ibot va tashviqot ishlarini amalga oshirib boshlaganmiz. Bunda shaxsan o'zimni ishtirokimda bir nufuzli universitet desam adashmayman. Shunda magistr qizlarga shu oilaviy nizolarni oldini olishda tazyiq zo'ravonlikda ayollarga qanday choralar ko'rilganligini o'tish maqsadida bir soatlik seminarga borganimda shu savol siz hozirgi mana boshlovchi qizimiz bergan savolni ularga berganimda uzr, men bu narsaga qarshiman, chunki bizga o'sha xonadonga borayotganimizda har qanday holatda ham eringni urgani un oshi, so'kkani so'k oshi. Siz bizga hozir noto'g'ri targ'ibot tashviqot ishlarini olib boryapsiz. Nima bo'lsa ham bu mening oilam, mening turmush o'rtog'im, mening qaynonam, mening qaynotam degan narsani ko'ndalang qo'ydi. Shunda biz meni hozir bitta taklifim mana shu oilaviy nizolarni eng boshlashimiz kerak bo'lgan universitet, kollej talabalari ham 18 yoshga to'lgandan keyin ular albatta turmush qurish ostonasida bo'lishadi. Shu jarayonda biz ularga ham tazyiq zo'ravonlikka uchraganda albatta yugurib militsiya xodimiga emas, o'zini qanday himoya qilish yo'llarini o'rgatishimiz kerak.
ichki ishlar organlarida xotin-qizlar masalasi bo'yicha inspektor shtatlari joriy qilingan. O'sha 19-yil davlat rahbarimizning tashabbuslari bilan o'sha qizlarimiz, o'sha bilasiz mana davlat rahbarini tashabbuslari bilan ya'ni 7lik ham tashkil qilindi mahallada, o'sha mahalla raisi. Mahalla 7ligi. Ha, mahalla 7ligi hamda o'sha mahalla 7ligida o'sha mahalladagi xotin zo'ravonlikni oldini olish, ularning huquqini ta'minlash masalalari belgilab berildi. O'sha xotin-qizlar masalasi bo'yicha inspektorlarimiz o'sha uyma-uy yurib, o'sha ayollarimiz muammolarini o'rganganda shuna holatlar ham bo'ladi. O'sha ayollarimiz uyda ta'zir zo'rlikka uchrab, chidab, hech kim yetmasdan o'sha ota-onasi etsa, chida qizim, sabr qil. Biz ham shunaqa kalta yeb yashab mana nima qilganmiz yoki o'sha mahalla kuy deysizmi, qo'ni-qo'shni deysizmi? Chunki ko'p ayollarimiz murojaat qilmaydi. Shunda bizani xotin-qizlar inspektorlar o'sha xonadonga kirib, o'sha mas'ul xodimlar bilan shunaqa holatlarni aniqlab ularga o'sha himoya orderlari rasmiylashtirib beramiz hamda o'sha ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazlari bor. O'sha zo'ravonlikka uchragan ayollarga psixologik, huquqiy, tibbiy yordam ko'rsatish. Shu markazlarga 400 dan ortiq ayollarimizni joylashtirdik. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti huzurliklar profilaktikasi xizmatida qiyin vaziyatga tushib qolgan xotin-qizlarga kuni-tun ishlovchi 12-59 qisqa raqamli ishonch telefoni tashkil etilgan. Mazkur ishonch telefonga murojaat qilgan 2000 dan ortiq ayollarimizga huquqiy ko'maklar berildi. Jamiyatni bo'lagi bo'lgan bir oila, oilaviy qadriyatlar haqida, oilaviy o'sha oilani ustuni bo'lgan erkak haqida to'xtalib o'tdim so'zimda. Bu hammasi ota-onani o'sha xonadonida olib borgan ta'lim-tarbiyaviy ishi va bir oilani ham, maktabni ham, mahallani ham birgalikdagi hamkorlikdagi ishi bo'lishi kerak. Bitta u qattiqqo'l ota-ona u o'zini kelajakdagi bolalarini kelajagiga bolta urdi degani. Hozir qattiqqo'llik emas. Hozirgi zamon yoshlari ham bemalol kattalar singari fikrlay oladigan, o'zini erkin fikrini bera oladigan yoshlar bo'lib o'sib kelmoqda. Chunki nima uchun? Bizning mamlakatimizda yoshlarga ham nisbatan shuncha imkoniyat va sharoitlar yaratilgan. Hozirgi kunda yoshlarni mana shunday zo'ravonlikdan himoyalash, ularga bunday holatlarda qanday harakat
qilish kerakligi haqida tushuntirishlar ishlari olib borilyaptimi? Chunki bu o'zi hali yoshi ulg'ayayotgan bo'lsa ham hali ma'nan go'dak bo'ladi. Qaysi paytda qanday harakat qilish, kim qanday qarasa unga qanday munosabat qilishini to'liqonli anglab yetmagan o'smirlar. O'smirlar orasida qanday ishlar olib borilyapti? Qiz bola yoshlar sifatida shuni aytishim mumkinki, bu holat biz uchun juda bir dahshatli va qo'rqinchli holatlardan biri. Qizlar ovozi klubi bizga respublika bo'yicha butun hamma shaharlarimiz, hamma mahallalarimizda har bitta mahallada 5tadan koordinatorimiz bor va bizning asosiy maqsadimiz o'sha qizlarimiz tengdoshdan tengdoshga, ya'ni erta turmushga chiqadigan qizlarimizni o'ziga tortib, birga masalan o'sha erta turmushni oldini olish yoki oilasidan ajrashgan, o'sha zo'ravonlikka uchragan ayollarni himoya qilishga harakat qilishadi. Ya'ni oilani ichkichi kirib borib, hamma qizlarimiz o'zimiz tengi 20-30 yoshdagi koordinatorlarimiz va oilalarga kirib borib, qizlar bilan do'st sifatida gaplashib, biz o'sha muammolarni o'rganishga va yordam berishga harakat qilamiz. Masalan, zo'ravonlikka uchragan ayol, lekin ajrasha olmayapti, chunki qo'rqadi. O'zim qanaqa qilib bolalarimni boqaman, menga qanaqa imkoniyatlar berilishini bilmaydi u ayol va biz harakat qilamiz. Mana aytib o'tganlardek, yoshlar daftarlari, ayollar daftarlari juda ham ko'p hozir imtiyozlar bor. Ayollar uchun, yoshlar uchun, yoshlarning kreditlari qoplab berilyapti va biz o'sha ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Voyaga yetmagan qizlarimizmi, shaxslarmi, o'sha metroda bo'ladimi, ko'chada bo'ladimi? Masalan, har bitta metropolitenlarimizga ichki ishlar xodimlari qo'yilgan. Hamda ko'chalarda agar ichki ishlar xodimi bo'lmasa, o'sha yerda ketayotgan katta odamga ham murojaat qilsa bo'ladi. Bunga menimcha hech qaysi odam e'tibor qarab ketmasa kerak. Shuningdek, mana hozir Aziza va ta'kidlaganlaridek, o'sha 2023 yil 11 aprel kuni 829 sonli qonun qabul qilingan bo'lsa, mazkur qonun bilan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga 41-1 modda kiritildi. Shafqonsiz shilqimlik qilish. Mas o'sha o'zingizlar xabaringizlar bor, bu o'sha birinchi holat, metroda bitta qizning qo'lini ushlagan yigit bo'ldi shilqimlik qilib. Oldin bizda bunaqa modda yo'q edi. O'sha ma'muriy javobgarlik kodeksining 163 mayda bezorlik asosida javobgarlik tortadi. Hozir aniq qilib shu modda ko'rsatildi. Hamda shu modda bilan hozirgi kunda 368 nafar shaxs shu ma'muriy javobgarlik tortildi. Buni bu qancha muddat ichida? 3 oylik muddat. 2024 yil 3 oylik muddat ichida 368 nafar shaxs ma'muriy javobgarlik. Bu respublika qismidami yoki Toshkent shahrimi? Respublika miqyosida. Biz o'sha xalqaro tashkilotlar bor, UNICEF degan bolalar huquqini himoya qilish tashkiloti bilan hamkorlikda videoroliklar ishlab chiqamiz. Shu bolalarni o'sha xavfsizligini ta'minlash, masalan, o'sha liftga kirganingda orqangda begona erkak bo'lsa, kirmagin, yoki senga kimdir oning telefon qildi, seni maktabdan olib ketishim kerak ekan desa, quloq ketib qolmagin degan mana shunaqa targ'ibot roliklar qilganmiz. Buni har bitta ta'lim muassasalariga, mahallalarga tarqatganmiz. Ichki ishlar vazirligi tomonidan o'sha mahallalarda, ta'lim muassasalarida, korxona tashkilotlarida 9 mingdan ortiq shu kungacha murojaat targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkazilgan. Bu targ'ibot tashviqot tadbirlari o'sha xotin-qizlarni ta'zir zo'ravonliklardan himoya qilish, ularning huquqlarini himoya qilish, qayerlarga murojaat qilish, shu bolalarni ta'lim olish, ta'lim tarbiya berishdagi vazifalari bo'yicha targ'ibot tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Uchta asosiy sababni aytib o'tish mumkin-da. Masalan, ta'qib qilyapti yoki qanaqadir shaxsiy shilqimlik qilish mumkin-da bola bu yerda. Bunga sabab o'sha bu yerda huquqiy ongni pastligi, yetarli emasligini misol keltirishimiz mumkin. Ikkinchidan esa xabardorlikni mavjud emasligi, ya'ni qanaqadir o'sha bir shaxs boshqa qizga nisbatan ham jabrlanuvchida ham ikkala holatda hamda nomusga tegish holatlar bo'lsa, voyaga yetmaganga agar u bizga ahdlashib qilgandek yoki men buni 16 yosh 14 yoshligi bilmagandim desa, haligi zo'ravon shaxsga nisbatan jinoyatni kamaytirish yoki uni muddatdan oldin chiqarish holatlari bor. Lekin mana 829-chi qonun bilan shu 119, 118-chi moddalarga shunaqa kiritdi. Endi o'sha nomusga tegish holatni sodir etgan shaxs muddati tugaguncha jazo ijro etish muassasasidan chiqmaydi. Oxirigacha
muddatini o'tab keyin chiqadi. Har bitta mana shu ta'zir zo'ravonlik deysizmi, o'sha jinsiy zo'ravonlikmi, har bitta holatda asosan bizda o'sha zo'ravonliklar oilada sodir etiladi. Eri tomonidan xotiniga nisbatan sodir etiladi. 89% da oilada bo'yapti. Biz buni asosiy maqsad jazolash emas, o'sha oilani nimaga bu holat sodir etilayotgan, balki o'sha aytganingiz ishsizlikdandir yoki o'sha spirtli ichimlikka rujuq qo'ygandir yoki ijtimoiy bir qanaqadir muammolari borligidandir. Inson huquqlari bo'yicha Milliy markaz o'sha xalqaro tashkilotlarning tavsiyalariga asosan umuman inson huquqlari buzilishini tarbiya bilan nima qilish, oldini olish mumkin-da, ya'ni buni maktab davridan boshlash kerak. Inson huquqlari bo'yicha Milliy markaz tomonidan o'sha bola huquqlari, ayollar huquqlari bo'yicha o'quv qo'llanmalar ishlab chiqilyapti. Ya'ni sodda tilda ishlab tayyorlangan o'quv qo'llanmalar, ya'ni bunda o'sha masalan noto'g'ri qilmish, hozir yuqoridan aytib o'tdik-ku, noto'g'ri qilmish uchun qanday javobgarlik bor? Qanday o'sha jazolar bor? U maktab davridan o'sha yoshligidan bola bilib borish kerak. Shuni nazarda tutgan edimmi? Yoshligidan bilib borgandagina shu narsalarni ertaga o'sha katta bo'lganda yoki ko'chada yurganda o'sha birorta qizni ta'qib qilmasligi mumkin. Chunki demakki o'sha gap maktab, bog'cha, oilada qaysidir joyda e'tiborsizlik qilinganligi evaziga bola to'polonchi bo'ladi, agressiv bo'lib qoladi yoki o'sha internet tarmoqlarida telefonda ko'rgan holatlardagi film, bemaza filmlardagi holatni u hayotga tatbiq qilmoqchi bo'ladi. Mana shulardan biz o'zimiz bilmagan holda e'tiborsizlikni jinoyat yetishtirib qo'yamiz. Mana shuni nazar tutgandim. Mana sizga savol. Sizga ko'proq qanday aziyat chekkan ayollar murojaat qiladi? Eridanmi, otasidanmi? Murojaatlarda kelayotgan holatlar asosiysi zo'ravonlikka uchrayotgan ayollarni mana ichki ishlar xodimlari aytishdi, 89% o'sha ayollarni qaynona yoki turmush o'rtog'idan ko'rayotgan jabrini o'zida men o'zim aybdorman. Men ularning erimga yoki qaynonamga nisbatan qandaydir mehrni bera olmadimki, qaynonam yoki turmush o'rtog'imning ko'nglini qandaydir men o'zim ola olmadim. O'shaning uchun men shu tazyiq zo'ravonlikning uchrashimning asosiy meni menman degan tushuncha kelinlarimizda. Men shu narsani bittagina yechimini har doim ta'kidlaydigan holatlari mahallalarda bizning mahalla xotin-qizlari va ichki ishlar profilaktik xodimlari bilan birgalikda xonadonba yurganda ularga asosiy kiritiladigan narsa siz o'zingizni himoya qilish uchun meni emas o'sha qaynonangizga yoki turmush o'rtog'ingizga ularning agressiv holatidan kelib chiqib, men nima qildim? Men mana shu holatlarda sizga qanday holatda yoqaman yoki qanday holatda men siz bilan murosa qila olaman? Chunki har doim tazyiq zo'ravonlikka uchragan ayollarni ko'p holatlarda o'zi ayblanadi. Qaynonalarni 89% kelinlardan hech bo'lmaganda bir 30% qaynonalardan jabr ko'rayotgan ayollar. Shuning uchun bizni Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan Oqil ayollar harakati bor. Unda kayvoni onaxonlar asosan qaynonalar bilan ishlaydi. Jabr ko'rgan kelinlarni qaynonalar bilan ishlagan holatlarda ularga uchinchi shaxs aralashuviga ham qonun bilan masalan sizni keliningizga ko'rsatayotgan jabringiz qonun bilan chegaralab qo'yilgan degan holatlar. Demak, 30% murojaatchilar qaynonasi kelganlar, ochiqchasiga gapiradi. Kaltak yegan holatlari yoki o'sha qaynonasini qandaydir ma'naviy ta'zyiq bor. Shunday. Xo'p. 2024 yil 3 oyda 10 mingdan ortiq himoya orderi bergan bo'lsak, o'sha aytganimizdek, u yerda turlari bor. Jinsiy, jismoniy, iqtisodiy, ruhiy ta'zyiq va ta'qib etish. Shu himoya ordenlari haqiqatan eri tomonidan xotiniga berilganlari ham bor, qaynona tomonidan kelinga, kelin tomonidan qaynonaga berilganlari ham bor, hamda boshqa shaxslarga nisbatan berilgan holatlar ham bor. O'sha aytganlardek, Xurshida har bitta holat bo'yicha o'sha oqli ayollar bilan, o'sha mahalla faollari bilan, o'sha oilaga kirib psixologlar bilan kiramiz o'sha oila. O'sha oilaning asosiy maqsadimiz real voqealaringiz bormi? Yarashtirish. Mana o'zingiz bilasiz, Samarqandda bir holat bo'ldi. Turmush o'rtoq xotiniga pampers yedirgan.
holati. Qaynonasi hech qanday chora ko'rmagan, o'sha qaynonasi indamagan. Shuni ayolni biz uydan olib chiqdik, reabilitatsiya markaziga joyladik. Turmush o'rtog'ini jinoiy javobgarlikka tortdik. Hozirda u ayolni tadbirkorlik yo'nalishida o'qitib, kasb hunarga o'qitdik. Hozir o'z yo'lini topib ketdi. Buni hozirda juda ko'p. Meni va bir qancha ayollar nomidan mana shu olqishlar sizga va mana shu ishni qilishni qilishga yordam bergan barchaga. Chunki har bitta ayol bu yurtni ertasi deb bilaman-da. To'g'ri. Bir maqol bor. Agar qulog'ing tinch bo'lishini xohlasang, soqo ayolga uylan. Agar farzanding buyuk bo'lishini xohlasang, aqlli ayolga uylan deydi. Ming afsuski, hozirgi kunda yoshlarni, yosh yigitlarni o'zaro gap so'zini eshitganingda iloji bo'lsa gapirmaydiganini olib beringlar. O'qimagani ham bo'laveradi. O'qigan bo'lsa ham uyda o'tiradi. Nima sababdan? Siz ertaga bolalaringizga o'zingiz tarbiya bera olaman, bitta o'zingiz shu ishlaringizdan ortib tarbiya bera olaman deb o'ylaysizmi? Shu fikringizga men ham fikr bildirmoqchi edim. Haqiqatda ko'pincha mana qizlarimizni 11-sinni bitirgandan keyin turmush kuzatib boramiz. O'sha o'qitganda qaynali o'qitaman o'zim yoki kontraktda o'qitgan bo'lsa o'zim to'layman pulini o'qitib olaman deb olishadi. Keyin olgandan keyin o'sha fikr o'zgaradi. O'qimasin, nima menga shahar olib beradimi o'qib, uyda o'tirsin. Lekin ular tushunishmaydi. Shu ayol shu butun farzandni tarbiya qilib, nima deydi, butun bilimli qiladigan shu bitta ayol bo'ladi. Surxondaryo fuqaroyimiz Rossiyaga borgan, u ayolga o'ylangan, hamda uni Surxondaryo Dino shahri o'zini ota-onasini uyiga olib kelgan Rossiya fuqaro ayolni. Hamda u o'sha bilasiz endi ovqat qil, kir yuv, chelida suv tashi, shu hamma ishi shu rus qiziga yuklab qo'ygan, hamda o'zi yana Rossiyaga ketib qolgan. Ayolni shu O'zbekiston Surxondaryo Dino tumaniga ota-onasini uyiga tashlab ketgan. Haligi ayol sayt orqali murojaat qilyapti. Menga qaynanam tazyiq zo'ravonlik o'tkazyapti. Erim bilan telefonda gaplashishga ruxsat bermayapti. Pul bermayapti, uyga qamab qo'ygan deb murojaat qildi. Biz zudlik bilan bu xabarni eshitib, o'sha Surxondaryo viloyati Xotin-qizlar qo'mitasi, Ichki ishlar boshqarmasi yetib bordi. Ayolni o'sha uydan olib chiqdik. Olib kelib, o'sha Toshkent shahridagi reabilitatsiya markaziga joyladik. Uni 3 ta farzandi bor, 3 ta farzandi ham Rossiya fuqarosi, hamda Rossiya posolstvosi bilan ayolni o'z yurtiga qaytarishga erishdik. Biz oila va xotin-qizlar qo'mitasi rahbarimiz tomonidan o'sha chet davlatda bo'lgan Turkiyada, Birlashgan Arab Amirliklari, Hindiston davlatlarida bo'lgan tazyiqqa uchragan, bu yoqqa kela olmayotgan fuqaro qizlarimiz bilan ham internet orqali bog'landik. Oila va xotin-qizlar qo'mitasining rasmiy saytlariga ular Facebook orqali yoki Telegram botlar orqali murojaat qilishganda bizni qo'mita rahbarimiz bizni o'zimizni xodimlar bilan birgalikda borib, Turkiya davlatida va Rossiya Birlashgan Arab Amirliklari Hindistonda bo'lgan qizlarimizni, u yoqdagi qizlarni bu yoqqa o'zimizni ayollar jamg'armasi orqali O'zbekistonga kelishini ta'minlashdi. Oila va xotin-qizlar qo'mitasining rasmiy botlari orqali Facebook va Telegram botlaridan dunyoning istalgan joyidan turib bizga murojaat qilsa, biz ularni O'zbekistonga kelishini ta'minlashda bu nima deyman. O'zimni bir yaqin o'rtog'im bilmaganman oldin, keyin bir kuni aytib qolgan shunaqa zo'ravonlikka uchraganini va u turmushga chiqqan va o'sha erta turmush va xo'jayin tomonidan zo'ravonlikka uchragan. Biz u qizni o'zimizga agentlik, yoshlar ishlari agentligiga chaqirib, u bilan nafaqat ma'naviy yoki moddiy, balki psixologik yordam ham berdik, chunki farzandi bor o'zini va o'sha moddiy tomondan iloji boricha davlatdan yoki yoshlar ishlari agentligiga yordam berishga harakat qiladi. Yoshlar ishlari yoshlar daftari, ayollar daftariga kirgizib, har yili qandaydir imtiyozga yordam berishga harakat qilamiz. Davlatimizda nima normativ hujjat chiqsa, go'yoki bir-birini to'ldirib, bir-birini bog'lab boradi-da. Hozir 829 haqida to'xtalyapmiz, yangi chiqqan qonun. Xotin-qizlarni ham bolalarini ham zo'ravonlikdan himoya qilish. Xo'p, mana shularni himoya qilish uchun biz nima qilishimiz kerak va kimlar hissasini qo'shish kerak degan savol tug'iladi.
O'tgan yili 21-dekabr kuni 2023-yilda yurtboshimiz shunday bir qarorga imzo chekdilarki, endi mahallada 7-lik faoliyat ko'rsatsin. Avval 5-lik edi, hozirgi kunda 7-lik. Buning ichida mahalla boshchiligida, mahallani hududida, o'zini hududida hukmron bo'lgan rais raislik qilsa, uning yonida hokim yordamchisi turibdi. Har bitta oilaga men tadbirkorlik qilishlari uchun sizlarga yordam beraman deb hokim yordamchisi turibdi. Uni yonida yoshlar yetakchisi turibdi. Mahallada 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni ro'yxatini yig'adi yoshlar yetakchisi. Yoshlarni faqat ommaviy tadbirlarga jalb qilib, ularni sport tadbirlari deysizmi? Jamiki hamma kitob marafonlari, hamma tadbirlarga jalb qilib, yoshlar yetakchisi turli xil tanlovlar, tadbirlar tashkil qilib, mahalla raisining yonida turadi. Xonadonlarda xatlov tashkil qiladi. Ishsizini 30 yoshgacha bo'lgan ishsizni yoshlar yetakchisi ish bilan ta'minlab beradi. Siz aytib berayotgan narsalar kerakli narsalar va o'z o'rnida o'zini natijasini beradigan narsalar va berayotgan narsalar. Albatta. Va bir narsani sizga yana yuzlanaman. Ilgari yana siz yoshligingizda, yosh bolalik paytingizda bog'chaga maktabga borayotganingizda ota-onalar biroz xotirjamroq chiqarib yuborishardi. Bugungi kunda yoshlarimizni, bolalarimizni ko'chaga, bog'chaga, maktabga yo'naltirsak yo birga boramiz yo bir necha marta xavotir olamiz. Yana bitta yani bizda o'zimizni mana shu ish jarayonimizdan kelib chiqib ishlamayapti mahalla yoki ichki ishlar xodimlari ishlamayapti degan holatda meni bitta o'zimni bu shaxsiy fikrim jurnalistik surishtiruv va blogerlik surishtiruvni ikkalasini odamlar o'zlari tushunib olish kerak. Chunki oddiy mana bu qizimiz aytayaptilar, oldin ham bo'lgan, albatta bo'lgan. Lekin bu holatda tasdiqlanmagan xabarlarni internetga chiqarib, o'sha o'zini soha mutaxassislaridan haqiqiy ma'lumotni olib, keyin chiqarishganda o'sha odamlar hamma narsani to'g'ri qabul qilardi. Mana qonun qabul qilinganiga 1 yil bo'ldi. Bitta oddiy holatni aytay, xotin-qizlarga mana erkaklar tomonidan tazyiq zo'ravonlik ko'rsatilishi bo'yicha Buruzi 51 ta ariza kelib tushgan bizani qo'mita va uni hududiy bo'limlariga shikoyat va arizalar, da'vo arizalari kelib tushgan. Bizda hozir vakolat bor, sudlarda ham ishtirok etish vakolati berildi xotin-qizlar qo'mitasi va uning hududiy bo'limlariga. Bu jarayonda, sud jarayonlarida bizani vakillar ishtirok ettilar. O'sha tazyiq va zo'ravonlik ko'rsatgan erkaklarga nisbatan ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilanib, 121 tasi aga 126 ta holatda ana holat ko'rib chiqilib ayollarga yengillik yaratildi. Ayollarimiz o'sha ana undan bo'shliqdan olib chiqildi. U ayollarimiz, erkaklar ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortildi. Ya'ni erkaklar demoqchi emasman, xotin-qizlarga tazyiq ko'rsatgan shaxslarga nisbatan. Tushunarli. Yangi qonun ayollar va bolalar himoyasida qanday yengilliklar taqdim etmoqda oldingiga nisbatan? Bitta narsani alohida aytish mumkin. Hozirgi kunda ko'p ota-onalar o'sha yashash sharoitimni yaxshilay deb uzoq muddatga chiqib ketishadi. O'sha uchun hurmatli ota-onalarimiz avval bemalol farzandini qaynonasiga yoki kimdirga shunchaki qog'ozlashtirmay, rasmiylashtirmay chiqib ketish vakolatiga ega edi o'zlaricha. Ishlab kelib, bu yerda farzand tarbiyasi, farzandni o'qishi, farzandni ta'lim muassasasidagi oilada yurishi ota-onani qiziqtirmay qo'ygan holatlari ham bor edi va qo'yingki mana bunaqa sabablar kelib chiqar edi rostini aytganda. Ana endi bugun qonun, yangi chiqqan qonun buni cheklab qo'ydi. Hurmatli ota-onalarimiz uzoq safarga chiqishlardan oldin yoki biron joyga ishlash maqsadida ketishlaridan oldin o'z farzandini kimgadir vasiylikka belgilab keyin chiqib ketishlari mumkin. Aks holda vasiylik belgilamasalar, ularga nisbatan ham ma'muriy javobgarlik belgilab qo'yildi va bugungi kunda bu narsa tatbiq etib kelinmoqda. O'sha holatda buning bobosi yoki buvisi yoki xolasi yoki ammasiga ularni vasiyni o'rnini bosuvchilarga nisbatan o'sha ma'muriy javobgarlik qo'llaniladi. Qo'llaniladi. Xo'p. Sizlar tajribaga ega bo'lgan, amaliyotga ega bo'lgan insonsizlar. Yana qanday takliflaringiz, metodlaringiz bor? Bugun tomosha qilayotganlarga nimalarni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Buni oldini olishligimiz uchun. Men birinchi navbatda aytmoqchi edim, mana shu ko'rsatuvni qanchadir aholi ko'rsa ham, baribir ozgina bo'lsa ham bitta yangi narsa olsa, o'zini xalqona tilida tushungan bo'lsa xursand bo'lar edik. Biz mutasaddi vazirlik idora xodimlari ham avvalambor hozir bizning respublikamizda hamkorlik bor. Lekin hamkorlikni qay darajada yanada kuchaytirishimiz kerak. Xonadonbay, Fuqarobay kirib o'rganishimizda yanada bundanda kuchaytirishimiz kerak. Va bitta narsani aytmoqchi edim, faqat mahallalarda yoki aholi o'rtasida xotin-qizlarga nisbatan yoki bolalarga nisbatan tazyiq zo'ravonlik emas, balki
korxona tashkilotlarda, davlat idoralarida ham shunday holatlar bo'lishi tabiiy holat. O'sha uchun bu narsani kasaba uyushmalari federatsiyasi nazorat qiladi. Men taklifim kasaba uyushmalari federatsiyasi va mutasaddi vazirlik idoralari bilan hamkorlikda davlat korxonalarini ham bitta o'rganib chiqib, o'sha tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan shaxslarga nisbatan o'rganish olib borib, ularga ham bir qandaydir yordam choralarini ko'rsatish. Va yuqoridagi fikrlarimizdan kelib chiqqan holda aytmoqchiman, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan voqea hodisalar, o'sha qay darajada uni asoslantirilganligi yoki yolg'on yoki haqiqiy rostdan asoslantirilgan dalillar asosida chiqib borishi uchun blogerlar anchagina nima deydi, yoritish jarayonlarida ishtirok etishadi. Shuning uchun men bitta taklif bermoqchi edim. Mutasaddi vazirlik idoralari bilan birgalikda, masalan, Adliya vazirligi, Bosh prokuratura, Ichki ishlar, Inson huquqlari qo'mita, hammamiz birgalikda, blogerlar bilan birgalikda, ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda bir o'quv seminari tashkil qilsak-da, mana shu voqea hodisalarini sodir bo'lgan jarayondan oxirgi jarayongacha yoritish masalasini asoslantirilgan ma'lumotlarga asosan qilsak degan taklifni berar edim. Rahmat. Yol bu oilada kim? Ota oilada kim deganda, tazyiq va zo'ravonlikka uchrayotgan o'sha oilaviy nizolarda qaynonasi yoki qaynotasi yoki turmush o'rtog'i tomonidan tazyiq uchragan ayollarda bittagina masala boshlanadi. Bularni asosiy o'sha farzandini tarbiyalayotgan agressiv holatda bo'lmasligi uchun hech bo'lmaganda turmush o'rtog'i tomonidan yaxshi munosabatga kutgan ayolga, bir ayolga kerakli holat bu faqatgina mehr. O'sha qaynonasi yoki turmush o'rtog'i tomonidan ayolga mehr berilsa, o'sha ayol farzandiga yetarlicha mehrini berib, shu farzandi ham onadan. Eng asosiy bu otalarimiz bizni boquvchilarimiz. Ko'chada o'sha bekorga etilmagan erkak kishi ko'chani odami. Ko'chadan kelgan holatda biz ayollar yaxshi kayfiyatda bir og'izgina turmush o'rtog'imizga yaxshi munosabatda bo'lsa ham, ko'chadagi agressiv holatdan uyga kirganda albatta biz ayollarga mehrini, muhabbatini izhor qiladi. Shundagina biz ayollar farzandlarimizga chiroyli o'zimizga berilgan mehrni qaysidir qismini farzandlarimizga beramiz. Shu ko'rsatuvdan, shu ekspertlarning fikrlaridan bitta ayolni jabrlanishni oldin olgan bo'lsak, xursand bo'lamiz. Aytishadi-ku, jinoyat yoki jabrlanish davolash emas, uni oldin olganimiz yaxshi. Shu muxlislar murojaat qilardim. Qo'rqmasdan murojaat qilishlarini, o'sha joylarda xotin-qizlar masalasi bo'yicha inspektorlar, profilaktik inspektorlarimiz bor, ishonch telefonlarimiz bor. Qachon murojaat qilsa, biz zudlik bilan kechasimi, kunduzimi yetib boramiz. Kuchli erkak bu ayol kishiga qo'l ko'targan erkak emas. Aqlli erkak u kuchli bo'ladi va muhabbatli erkak ayolni o'z yo'liga yurg'iza oladi. Yoshlar telekanali Rostini ayting tok shousi edi. Salomat bo'ling.